الوداع زور قدرت اسو غلیان یشل تولکلرین سون دفع سروب کوزلرم آلده ده قینیسن چنان مغرور گزلگین بلن برق اروب اوندوین غبغالی شوکنین غملی Qulog'im solaman so'ng qatli men ham go'yoki pichirlar chorlar alamli xayrlashuv payti yaqin do'st hamdam orzuli bu ko'nglim istagan qirg'oq sening sohilingda kezardim sarson kezar edim sokin tumanli charchoq ezgu niyatlarim qiynar edi jon naqadar yoqardi Bo'g'iq ovozing va teran sadoli chaqiriqlaring kechqurungi sukut va o'char nozing hayajon g'azabing baqiriqlaring baliqchining yengil yelkan kemasi istasang ko'ksingda saqlanar omon suzar to'lqinlarda yo'qdek vahmasi lekin sen boshlasang ulkan g'alayon G'arq bo'lar kemaning gala galasi. Mangu ketay devdim. Bo'lmadi imkon. G'amgin, harakatsiz, ko'ngilsiz qirg'oq, seni shodiyona qutlay olmadim. Tizma tog'laringdan xatlay olmadim. Shoirona qochmoq bo'lgandim yiroq. Sen kutding, chorlading. Men kishandaydim. Ruhim qanotlandi behuda, bekor. Qudratli orzuga maftun banda edim. Shu sabab men qoldim qirg'oqlarda zor. Nimani ayayman? Qayga bu zamon men yo'l solar edim beparvo, beg'am. Bitta ilinch sening go'shangda hamon ko'nglimga hayratlar solardan badam. O bitta qoyadir shon sag'anasi. U yerda uxlaydi sovuq uyquda ulkan xotiralar hammasi. Napoleon hayoti so'ngan yer shuda. U yerda azobda bo'ldi u xalok. Uning orqasida dovul singari o'zga davo uchdi dilni aylab choq aqlimizning o'zga bir hukmdori. Ketdi. Erkinlik yig'ladi yo'qlab qoldirdi tojini jahonga essiz shovqin sol bo'rtana uni ulug'lab u sening qo'shiqching edi-ku dengiz unda barq urardi timsoling ayon ruhan xuddi senday yaralgan edi senday teran g'amgin senday pahlavon senday bo'ysunmas zo'r inson edi Dunyo bo'shab qoldi. Endi sen meni qayon olib chiqarding, okean. Insonlar taqdiri har yerda birdir. Qayda farohat bor bo'lsa, posbon, ma'rifat yo zolim u yerda bayon. Yaxshi qol dengiz, unutmayman hech sening tantanali bu jamolingni. Qulog'imda turar Jaranglar har kech hamisha tinglayman g'alayoningni O'rmonlar va jimjit sahrolar tomon yorqin xotiralar ola ketaman Qoyalar, ko'rfazlar, to'lqin va suron soya jilolaring esda tutaman